Ramazonda yana 3 ta ulug' kecha bor, Qadrdan tashqari. Birinchisi birinchi kecha. Mana hozir bugun 3-kechaga kirib kelyapmiz. Kecha 2-kecha o'tkazdik. Undan oldingi birinchi tarovih o'qidik-ku, o'sha kecha ham ulug' kecha hisoblanadi. Mana hadislarda keladi, xabarlarda. Alloh taolo taborak birinchi Ramazon kechasida bandalariga nazar soladi. Ya'ni rahmat nazari bilan qaraydi. Kimga Alloh taolaning rahmat nazari tushsa, u qaytib endi azob ko'rmaydi deyilgan. Ana shunday ro'zani tutaman, oxirigacha ushlayman, tarovihlar o'qiyman deb ixlos bilan turganlarga Alloh taolo rahmat nazari tushadi. Mana ulug' kecha birinchisi. Ikkinchi ulug' kecha 17-Ramazon kechasi. Bu yilgi kalendarimiz bo'yicha 6-mart kechasiga to'g'ri keladi. 6-mart juma bo'ladi. Jumadan shanbaga o'tar kecha 17-Ramazonning kechasi bo'ladi. Bu kecha qanday kecha? Badr jangi bo'lgan kecha. Badrda nima mukofot berdi Alloh taolo? Badrda qatnashgan sahobalarga. Bundan keyin birorta amalingiz yozilmaydi dedi. Nima qilsangiz qilib yashayavering dedi. Mana. Ya'ni kechirildilaring. Endi shu paytgacha kechirildi. Bundan keyingi hammasi kechirilib oldi. Qarang, qanday ulug' kecha ekanda bu. O'sha kechada shu ishlar sodir bo'ldi. O'sha kechani ham g'animat bilsak va biz shu kechani ham ulug'lasak, savobini olamiz desak, harakat qilsak, ulug' kecha. Uchinchisi Qadr kechasi. To'rtinchisi Hayit kechasi. Erta Hayit deganimiz kechasi ham ulug' kecha hisoblanadi. Hayit kechalarida bedor o'tkazganlar qalblar o'ladigan kunda qalblar o'lmaydi deydi. Ya'ni qiyomat kelganda tirik qalb bilan, uyg'oq qalb bilan, iymonli qalb bilan turar ekanda, sobit qadam turar ekan. O'shaning uchun bu 4 ta kechani Ramazon oyida ulug'ligini his qilib, o'shalarni g'animat bilib, bedor bo'lib, Xudo xolasa bir ibodatlar, yaxshi amallar o'tkazishga harakat qilishimiz lozim.